tog' bilan emas, inson bilan uchrashadi degan gap rost ekan. Men hozir bir insonni ko'rsataman. Bu inson qishlog'imizda birinchi bloger, o'zini 100 ming obunachisiga ega bloger. Shu inson bilan assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yusuf. Bu inson bilan bir hafta oldin gaplashgan edik. Ko'rishamiz, xudo xolasa vatanga borsak dedi. Mana taqdir taqozosi bilan bu Moskvaga keldi. Ispisorda единственный birinchi bloger. Yusuf, senga savol. Seni 100 mingta obunaching, meni 10 mingta obunachim bilan birgalikda shu rolikka bittadan like qo'ysa, 100 mingta like yig'amiz yoki yo'q? Qani? Esa bu narsa menimcha qiyin narsa emas, chunki meni videolarimda почти 500 mingtaga yaqinlashib qolgan like'lar ham bor. Menimcha endi bu podpischiklarga bog'liq. Qani Yusuf obunachilari, gazni beringlar. Bir qani shu rolik topga chiqsin, redga chiqsin. Podpischga qo'ramiz. Meniki ham bosadi.